Ilgari xabar berilganidek yurtimiz bo'ylab aholi kayfiyatini ko'tarish, ularni yurtimizda amalga oshirilayotgan islohotlardan boxabar etish va yurt ravnaqiga daxldorlik hissini uyg'otishga qaratilgan Yangi O'zbekiston, yangicha dunyo qarash shiori ostida ma'rifiy tadbirlar o'tkazilmoqda. Kogon shahrida joriy o'quv yilidan o'z faoliyatini boshlagan Kogon kasb-hunar maktabida ham mazkur tadbir ko'tarinki kayfiyatda o'tkazildi. Unda kasb-hunar maktabi o'quvchilari darsdan bo'sh vaqtlarida ustozlaridan egallayotgan kasb-hunar, sport, san'at, kitobxonlik yo'nalishlarida mahoratlarini mehmonlarga namoyish etishdi. Hozir shu xususda. Mamlakatimizda amalga oshirilayotgan islohotlarning mazmun mohiyati va ahamiyatini keng jamoatchilikka yetkazish, eng chekka qishloqlarimizga kirib borish, aholi kayfiyatini ko'tarish maqsadida O'zbekiston bo'ylab Yangi O'zbekiston, yangicha dunyo qarash ma'naviy ma'rifiy targ'ibot tadbirlari bo'lib o'tmoqda. Yurtimizning barcha hududlarida katta tayyorgarlik bilan o'tkazilayotgan mazkur ma'rifiy tadbirlar Kogon shahar kasb-hunar maktabida ham yuqori tayyorgarlik bilan o'tkazildi. Tadbirga hududdagi kam ta'minlangan temir daftarga kiritilgan fuqarolar, mahalla faollari va ustozlar ishtirok etishdi. Kogon shahar kasb-hunar maktabida Yangi O'zbekiston, yangicha dunyo qarash shiori ostida 5 muhim tashabbus asosida tashkil etilgan ushbu tadbir Kogon shahar hokimligi, mahalla fuqarolar yig'inlari faollari va pandemiya davrida ma'naviy tomondan qo'llab-quvvatlashga muhtoj oilalar tashrif buyurdilar. Ushbu ma'naviy tadbirimizni o'tkazishdan maqsad ona yurtga, mustaqilligimizga, tinch, osoyishta hayotimizga shukronalikni his qilishga o'z hissamizni qo'shish edi. Tadbirga tashrif buyurgan barcha mehmonlardagi taassurotlar ularni yangi intilishlarga chorlaydi. Tadbir ishtirokchilari dastavval hududdagi tadbirkorlar, hunarmandlar va maktabda prezident ilgari surgan 5 ta muhim tashabbus doirasida tashkil etilgan to'garaklar a'zolarining qo'l mehnati mahsulotlari namoyishi, sport, san'at to'garaklari a'zolarining ko'rgazmali chiqishlarini kuzatishdi. Tadbir davomida so'z olgan ma'naviyat targ'ibotchilari esa yurtimizda keyingi yillarda olib borilayotgan ijtimoiy, iqtisodiy hamda siyosiy sohalardagi islohotlarning tub mohiyati haqida tadbir ishtirokchilariga yana bir bor gapirib o'tdilar. Ma'ruzachilar keyingi yillarda yurtimizda ko'pgina sohalarda qo'lga kiritilayotgan yutuqlar haqida alohida to'xtalib o'tishdi. Shuningdek, Kogon kasb-hunar maktabi o'quvchilarining sahnaviy chiqishlari, kuy-qo'shiqlari, vatan va tinchlikni, tinch osuda, obod hayotni tarannum etgan she'rlari yig'ilganlarga a'lo kayfiyat ulashdi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2019-yil 6-sentyabrdagi PF 58-son farmoni asosida Kogon san'at va transport kasb-hunar kolleji Kogon shahar kasb-hunar maktabiga aylantirildi. Hozirgi kunda 2020-2021 o'quv yili uchun 7 ta guruhda 256 nafar o'quvchi tahsil olmoqda. 6 ta yo'nalishimiz mavjud. Shuningdek, 100 o'rinli yotoqxona, 150 o'rinli majlislar zali, 150 o'rinli ustaxonamiz mavjud. Hozirgi kunga kelib, Kogon shahridagi va tumandagi yirik 50 ga yaqin sanoat korxonalari hamda temir yo'l korxonalari bilan hamkorlik shartnomalari imzolandi. Bugungi kunda kelib, O'zbekiston Respublikasining prezidentining farmonlariga asosan Yangicha O'zbekiston, yangicha dunyo qarash shiori ostida bugungi kunda kasb-hunar maktabimizda tadbir uyushtirildi. Shuningdek, shu tadbir asnosida Vazirlar Mahkamasining 408 sonli qarori asosida o'quv seminari ham tashkil etildi. O'quv seminarda viloyatimizdagi 20 ta kasb-hunar maktabidan o'quv ishlari bo'yicha direktor o'rinbosarlari, ishlab chiqarish ta'limi ustalari, bosh ustalari ishtirokida Vazirlar Mahkamasining 408 sonli qarori asosida o'quv amaliy seminari tashkil etildi. Ushbu o'quv amaliy seminarida asosan
Avtomobillarni ta'mirlash chilangari kasbi asosida ushbu o'quv seminari tashkil etildi. Shu o'rinda mazkur kasb hunar maktabi O'zbekiston Respublikasi prezidentining professional ta'lim tizimini yanada takomillashtirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmoni asosida joriy o'quv yilida tashkil etilib, bu yerda professional ta'lim tizimini ilg'or xorijiy tajribalar asosida takomillashtirish, boshlang'ich, o'rta va o'rta maxsus professional ta'lim bosqichlarini joriy qilish orqali mehnat bozori uchun malakali va raqobatbardosh kadrlar tayyorlash hamda tabaqalashtirilgan ta'lim dasturlari joriy etiladigan ta'lim muassasalari tarmog'i tashkil etilgan. Kogon shahar kasb-hunar maktabida tashkil etilgan seminarda ishtirok etdik. Seminardan juda katta taassurotlar oldik. Ayniqsa avtomobil tuzilishi, yo'l harakati qoidalari, yakuniy test xonalarida, yakuniy imtihon test sinovlari olinadigan xonalarda bo'lib, u yerda qilingan ishlar hamda jihozlangan xonalar bilan tanishdik. Va juda katta taassurot qoldirdi. Aynan mana shu seminarda olingan tajribalarni o'zimizning kasb-hunar, ya'ni Romitan tumanidagi birinchi kasb-hunar maktabida tashkil qilishni rejalashtiryapmiz. Tadbir doirasida mehmonlar kasb-hunar maktabi faoliyati, o'quv va amaliy jarayonlar bilan yaqindan tanishdilar. O'quvchilar uchun professional ta'limning sohaviy korxonalar va tashkilotlar bilan uzviy bog'liq jihatlarini o'rganishdi. O'quvchilar bilan birgalikda ular amaliyot uchun mazkur korxonalarga tashriflarni ham tashkil etishdi. Thank you.